Keyingi misol parametrli kvadrat tenglamalar qissa guruh 701. 1 ning qanday qiymatida ushbu ifoda, ya'ni 3 xat to'la kvadrat bo'ladi deb savol berilyapti. Demak, 1 ning qanday qiymatida mana bu 3 xat to'la kvadrat bo'lishi so'ralgan. To'la kvadrat bu biror narsaning kvadratini nazarda tutadi. Demak, biz biror bir ifoda to'la kvadrat bo'lishi uchun oddiy narsa bu. İkide bir xil narsanın ko'paytmasi bo'lishi kerak. Masalan, A ko'paytirib, A'ning ko'paytmasi bo'lishi kerak. Ve ikide qavsi bir xil bo'lishi uchun ikide ildizi bir xil bo'lishi kerak. Juda chuqurlashmaymiz. İkide ildiz bir xil bo'lishi uchun diskriminant nol bo'lishi kerak. Demek bu yerda ham diskriminant nol qilinar ekan. Agar payqagan bo'lsangiz, boshidan savollarni ko'pida diskriminanti nolga kelyapti. Masalan, qachon yechimi bitta degan savolga ham diskriminanti nolga tenglash yordamida javob berdik. Yoki qachon ikki ildizi o'zaro teng bo'ladi desa ham diskriminant nolga tengladik. Qachon to'la kvadrat bo'ladi desa, unda ham diskriminant nolga tenglash to'g'ri bo'ladi. Chunki diskriminant nol bo'lganda ikki ildiz bir xil bo'ladi, ikkita qavs bir-biriga ko'payib kvadratga keladi. Misol uchun, kelinchi sotaro misol ko'rib ketishimiz mumkin. Masalan, x kvadrat plus 2x plus 1 teng nol. Buni kvadrat tenglamani ishlasak, diskriminant qilib yoki biyet bilan minus 1 minus 1 degan ildizlari chiqadi. Va ildizlar yordamida ko'paytirishga ajratsak, x plus 1 x plus 1 bo'ladi. Ikkita ildiz bir xil. Va bu ikkita ildiz bir xil bo'lganda qavs bir xilga olib keladi. Qavslar bir xil bo'lsa, bu qavs kvadratga olib keladi. Rostdan ham bu narsa ko'paytirishdan ham bilamiz, x plus 1 ning qavs kvadrati. Demak, misolga qaytamiz. Qisqa qilib, to'la kvadrat bo'lish uchun yodimizda turish kerak, diskriminant 0 bo'lishi kerak. Va diskriminant 0 bo'lishi uchun b kvadrat minus 4ac formulaga ko'ra b a b slarni aniqlab olamiz. Bizda birinchi koeffitsient a ning o'rnida 1 kelyapti. Mana bu b ning o'rnida kelgan, mana bu c ning o'rnida kelgan. Diskriminant bizda formulasi b kvadrat minus 4ac edi. B ning o'rniga 2 taqsim 3 ni qo'yamiz. A o'rniga 1 ni qo'yamiz, C o'rniga 1 ni qo'yamiz. Shu demak, 0 bo'lishi kerak. 4 taqsim 9 minus 4 b 0 bo'lishi kerak. 4 taqsim 9 4 b ga teng bo'lishi kerak. To'rlarni qistirsak, b demak 1 taqsim 9 bo'lishi kerak ekan diskriminant 0 bo'lishi uchun. Va b 1 taqsim 9 bo'lsa, buni diskriminanti 0 bo'ladi va to'la kvadratga keladi. Qisqacha xulosa shu. Demak, javobi A cevap olabilir.